Yur, mana shu. O'tchi, chaqirchi. Yo'q, o'zingni bos, nima qilyapsan? E, tur, yiqilasan, nima qilyapsan? Assalomu alaykum, tog'a. Kredit bo'yicha keluvdik. To'laganmidingiz? Ha, to'laganman, bolalarim. Yo'q, to'laganman deyapti, qarachi. Ha, bu to'laganman deb yolg'on gapirmang, tog'a. E, nima, senlarga yolg'on gapiraman? To'laganman men. E tog'a, agar to'lagan bo'lsangiz, biz kelmasdik shuni sovuqda izillab. Ey, qo'qon kalla, nerimga tegma, men to'laganman. Nima bo'lyapti? E, mana qarash. Bolam, qara. Mana ularga men to'laganman desam, ishonishmayapti. Ayt. Ha, dadam to'lagan, to'lagan. Ko'rishdingmi? To'laganman deyapti. Ha, tog'a, to'lagan bo'lsangiz, bizda ko'rinmayapti-yu. Isbotlang bo'lmasam to'laganligingizni. Ey, go'ng'o'muzlar, qarash, agar to'lagan bo'lsam, mana shu mashinalaringni boshqatdan borib kredit olaman, kreditni o'zlaring to'lashasanmi? Bo'ldi, tog'a, kelishdik. Biz o'zimiz to'lab beramiz. Agar to'lagan bo'lganingizda ko'ringan bo'lardi. Ko'rsating to'laganligingizni. To'xtab turish hozir. To'laganman, to'laganman desam, ishonishmading, bolalarim. Mana, o'qishib ol. Toshtemirov to'lagan. Endi ishonishdingmi, to'lagan ekanmanmi? O'zlaring inonishmading, bolalarim. Endi o'zlaring to'lashasan. Mashinani eshigini och, oldida ketaman. Boshqatdan kredit olaman. Давай.